Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Farruxzod kanali va men sizlar bilan Farrux. Bugun koreys tilini birinchi darsini sizlar bilan boshlab olamiz. Koreys tili darsini boshlamasdan oldin qisqachagina koreys tilini qanday o'rganish mumkin va qanaqa qiyinchiliklari bo'lishi mumkin va nima uchun siz koreys tilini o'rganishingiz kerak. Koreys tilini o'rganish judayam oson. Ya'ni qaysi ma'noda o'zbek tili grammatikasini agar siz yaxshi bilsangiz, o'zbek tilini umuman yaxshi biladigan kishilarga koreys tilini o'rganish oson. Chunki koreys tili va o'zbek tili grammatikasi bir-biriga 70% o'xshaydi. Endi koreys tilini kimlar o'rganishi mumkin va koreys tilini ushbu kanalda o'rganib qanday natijalar olish mumkin? Bu koreys tilini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar uchun bu kanal va koreys tilida gapirmoqchi bo'lgan uchun o'sha boshlang'ich yo'nalishda gapirmoqchi, yozmoqchi va o'qimoqchi bo'lganlar uchun. Keyin koreys tili boshlang'ich o'sha imtihoniga kim tayyorlanadigan bo'lsa, o'sha topik 1, 2 ga tayyorlanadigan bo'lsa, ushbu kanalda o'sha shu ma'lumotlarni berib boramiz. Va siz aytishingiz mumkin, institutga kirish uchun 3-4 darajali topik imtihondan o'tish kerak, to'g'ri. Va kelasi darslarimizda u haqida ham ma'lumot beraman. Uni qanday olsa bo'ladi va qanday u imtihonda nimalar bo'ladi. U imtihon endi institutga kirish imtihoni bo'lgani uchun ham o'sha institutga kirish imtiyozini berayotgan imtihon bo'lgani uchun ham judayam emas, endi anchagina qiyin bo'ladi. Lekin hozircha siz mana boshlang'ichini agar shu kanalda o'rgansangiz, keyingi bosqichlarini asta-sekinlik bilan uni ham o'rgatib boraman. Va bizda birinchi darsimiz bu koreys tili harflari. Demak, biz boshladik. Xo'sh, endi koreys tili harflari. Koreys tili harflari umuman 40tadan iborat. Uzr, aytishimdan chiqdi. 40tadan iborat. Ularning 19tasi undosh va qolgan 20tasi unli harflardan iborat bo'lib hisoblanadi va biz ketdik. Demak, birinchi undosh harflardan boshlaymiz. Koreys tilida undosh harflardan boshlanadi. Birinchi harflar jamlanmasi undoshlar. Undoshlar deb yozib qo'ydim. Siz ham undoshlar deb yozishingiz mumkin va o'shunda tushunarliroq bo'ladi. Ketdik. Va bizda birinchi harfimiz bu K harfi. Ya'ni yozilishiga alohida e'tibor bering. Yozilishi qanday yoziladi? Qarang. Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Yana bir marta takrorlayman. Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Bu harfimiz so'z boshida K, so'z o'rtasida G, so'z oxirida K deb talaffuz qilinadi. Endi keyingi harfimiz. Keyingi harfimiz bu bizda N harfi. N harfi qanday yoziladi? Diqqat bilan e'tibor bering. Demak, ikkinchi harfimiz N harfi. Tepadan pastga, chapdan o'ngga. Tepadan pastga, chapdan o'ngga. Demak, bu harfimiz har doim N deb o'qiladi. Keyingisi. Keyingi harfimiz bu uchinchi harf. Uchinchi harf. Uchinchi harfimiz, ya'ni chapdan o'ngga bitta chiziq, tepadan pastga va chapdan o'ngga. Yana qaytaraman. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Bu harfimiz so'z boshida T, so'z o'rtasida D, so'z oxirida T deb talaffuz qilinadi. Endi savol berishingiz mumkin, nimaga bunday raqamlab ketyapsiz deb savol berishingiz mumkin. Raqamlab ketishimning o'zining sababi bor. Buni darsimiz oxirida sizlarga tushuntiraman. Nimaga raqamlab ketayotganimni. Ketdik. 4-chi raqamdagi harfimiz, 4-chi raqamdagi harfimiz bu R harfi. Qarang. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga,
chapdan o'ngga. Qaytaraman. Tepa chapdan o'ngga, uzr, tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga va chapdan o'ngga. Bu harfimiz R harfi, lekin qaysi holatlarda L o'qiladi va qaysi holatlarda L o'qilganligi uchun ham o'zining qoidasi borligi uchun ham bunga mana yulduzcha qo'yib qo'ydim. Yulduzcha qo'yib qo'ygan har bir harflarni alohida tushuntirib o'taman. Keyingisi bu 5-chi harfimiz. 5-chi harfimiz bu M harfi. M harfi qanday yoziladi? Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Tepadan pastga, chapdan o'ngga. Yana qaytaraman. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Bu harfimiz har doim M o'qiladi. 6-chi raqamdagi harfimiz. 6-chi raqamdagi harfimiz bu P harfi. P harfi qanday yoziladi? Tepadan pastga sal uzun chizib, chapdan o'ngga sal kichkinaroq chizib, tepadan pastga uzun chizib, chapdan o'ngga kichkinaroq chizib. Yana qaytaraman. Tepadan pastga uzun chizib, chapdan o'ngga sal kichkinaroq chizib, tepadagi pastga va chapdan o'ngga sal kichkinaroq chizib. Bu harfimiz so'z boshida P, so'z o'rtasida B, so'z oxirida P deb talaffuz qilinadi. 7-chi raqamli harfimiz. 7-chi raqamli harfimiz bu S harfi. S harfi qanday yoziladi? Qarang. Tepadan pastga sal qiya chizib va sal qiya chizibcha. Yana qaytaraman. Tepadan pastga sal qiya chizib, sal chizibcha. Pastdan tepadan pastga sal qiya va kichkina qiya chizibcha. Bu harfimiz S o'qiladi, lekin qaysidir holatlarda Sh o'qiladi. Buni o'zini qoidasi bor, mana yulduzcha qo'yib qo'ydim. Endi 8-chi raqamdagi harfimiz. 8-chi raqamdagi harfimiz bu soatga qarama-qarshi bo'lgan dumaloq. Mana soatga qarama-qarshi bo'lgan tarzda dumaloq chizamiz va bu bizda faqat ne o'qiladi. Ne qaysidir holatlarda o'qiladi, qaysidir holatlarda o'qilmaydi. Bunga ham yulduzcha qo'yib qo'yaman. Yulduzcha. Va bizda 9-chi raqamdagi harfimiz bu Ch harfi. Qanday yozamiz? Chapdan o'ngga, tepadan pastga, qiya chizib va tepadan pastga sal qiya chizib. Qaytaraman. Chapdan o'ngga, tepadan pastga sal qiya chizib va sal chizibcha. Bu harfimiz so'z boshida Ch, so'z o'rtasida zo'r ga yozib qo'yibman. So'z o'rtasida J, so'z oxirida esa Ch deb o'qiladi. Keyingi harfimiz 10-chi raqamdagi harf. 10-chi raqamdagi harf bu bizda H harfi. H harfi qanday yoziladi? Tepadan pastga sal kichkina chizibcha, chapdan o'ngga sal uzunroq chizib va soatga qarama-qarshi bo'lgan dumaloq. Qaytarib o'taman. Tepadan pastga sal kichik chizib, chapdan o'ngga sal uzunroq chizib va soatga qarama-qarshi bo'lgan dumaloq. Bu harfimiz H harfi. H harfiga yulduzcha qo'yib qo'yaman. Bu ham, bu harfimiz ham qaysi holatlarda o'qiladi, qaysi holatlarda o'qilmaydi. 11-chi raqamdagi harfimiz. 11-chi raqamdagi harfimiz endi bizda bu K harfi. K. Endi qanday yoziladi? Tepadan, chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Mana ko'rdingiz. Yana yozaman. Chapdan o'ngga, tepadan pastga va kichik chizibcha. Bu harfimiz K harfi. Koreys tilida o'tkir mana bunaqa H harfi bo'lmaganligi uchun bu harfni H o'rnida qo'llasangiz ham bo'ladi. 12-chi harfimiz. 12-chi harfimiz bu bizda T harfi. T harfi qanday yoziladi? Yana o'sha chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Va chapdan o'ngga sal kichik chizib. Mana, sal kichik chizib. Bu harfimiz bizda T harfi. T, ya'ni tilni yumshoq T. Keyingi harfimiz 13-chi raqamdagi harfimiz. 13-chi raqamdagi harfimiz bu bizda P harfi. Qani yoziladi? Qani?
chapdan o'ngga sal uzun chizib, yana chapdan o'ngga sal uzunroq chizib va tepadan pastga ikkita chizib chiqdi. Yana qaytaraman. Chapdan o'ngga sal uzunroq chizib, chapdan o'ngga sal uzunroq chizib, tepadan pastga ikkita kichkina chizib. Bu harfimiz P. 14-chi harfimiz, qarang. 14-chi harfimiz bu bizda Ch harfi. Endi qarang, Ch'ni yozishni. Tepada sal chapdan o'ngga kichik chizibcha va chapdan o'ngga chizib, tepadan pastga sal qo'yib chizib va chizibcha. Yana qaytaraman. Tepada sal kichik chizibcha, chapdan o'ngga sal kichik chapdan o'ngga chizib, tepadan pastga va tepadan pastga sal qo'yib chizib. Bu harfimiz har doim Ch harfi. Ha, mana bu yerda yozdingiz-ku, Ch harfi bor-ku deyishingiz mumkin. Yo'q. Bu harfimiz so'z o'rtasida Ch keladi. J keladi. A bu harfimiz har doim Ch deb talaffuz qilinadi. Demak, bizda 14 harflar deyarli ketdi. Endi ikkitalik undosh harflari bor. Shuni sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, ikkitalik undosh harflar buni mana uzr. Shu mana bo'lib qo'yamiz. Bunaqa qilib mana bo'lib qo'yamiz. Endi ikkitalik undosh harflar yozib qo'yaman. 2-talik undoshlar. Endi qarang, ikkitalik undoshlar. Bular juda ko'p emas, kam yana o'zi. Xo'sh, ular qaysi harflar? Bu ikkitalik K harfimiz. Mana bunday. Mana juda yaqin yozadi. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga. Bu harfimiz K deb aytiladi. K, ya'ni o'tkir, mana talaffuz qilinayotganda o'tkir talaffuz qilinish kerak. Keyingi harfimiz bu T harfi. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Chapdan o'ngga, tepadan pastga, chapdan o'ngga. Bu harfimiz T. Keyingisi. Xo'sh, keyingisi P harfi. Xo'sh, keyingi harfimiz. Keyingi harfimiz bu bizda P harfi. P harfi qanday yoziladi? Tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga. Va kichik. Tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga. Kichik. Bu harfimiz P harfi. Demak, keyingi harfimiz. Keyingi harfimiz bu ikkitalik S harfi. Mana. Tepadan pastga sal qilib chizib, tepadan pastga sal qilib chizib. Bu harfimiz S harfi. Lekin qaysi paytda sh aytiladi? Buni o'zini belgichasi bor, xuddi mana shu qoidasidir. Xo'sh, keyingisi. Tepadan pastga, chapdan o'ngga, tepadan pastga. Va tepadan pastga. Chapdan o'ngga, tepadan pastga va tepadan pastga. Bu harfimiz ch harfi. Huzur bir narsani yo'q aytish esimdan chiqdi. Mana bu harflar o'sha qoidalar, ya'ni mana bu yerdagi qoidalarga bo'lsingan holda so'z o'rtasida k harfimiz kelsa g o'qiladi va so'z oxirida kelsa k o'qiladi. Bu ham so'z o'rtasida kelsa d o'qiladi, so'z oxirida kelsa t o'qiladi. Bu harfimiz, ya'ni p harfimiz ham p harfimiz so'z o'rtasida kelsa b, so'z oxirida kelsa p deb o'qiladi. Bu harfimiz ham u so'z o'rtasida kelsa j, so'z oxirida kelsa ch deb talaffuz qilinadi. Xullas, endilikda biz undosh harflarni deyarli tugatdik. Umuman tugatdik desak ham bo'ladi. Endi umumiy harflardan yozishni boshlaymiz. Xo'sh. Biz umumiy harflarni boshlaymiz, azizlar. Umumiy harflar. Umumiy harflar. Umumiy harflar. Demak, biz umumiy harflarni qanday yozamiz? Tepadan pastga sal uzun chizib, chapdan o'ngga sal kichikroq chizib.
Tepadan pastga sari o'zini chizib, chapdan o'ngga sal kichikroq chizib. Bu harfimiz A. A. Demak, keyingi harfimiz. Tepadan pastga sari uzoqroq chizib, chapdan o'ngga kichik chizib. Tepadan pastga sari uzoqroq chizib, chapdan o'ngga sal kichik chizib. Bu harfimiz O harfi. O harfi. Keyingi harfimiz. Chapdan o'ngga uzoqroq chizib, tepadan pastga sal kichik chizib. Chapdan o'ngga sal uzoqroq chizib, tepadan pastga sal kichik chizib. Bu harfimiz O harfi. O harfi. Keyingi harfimiz. Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Ya'ni ikki marta takrorlayapman har bir harfimizni sizlarga tushunarli bo'lsin deb o'sha yozishda qanday yozilishida. Keyingi harfimiz bu U harfi. U harfi. Ketdik. Keyingisi bir to'g'ri chizib chapdan o'ngga bir to'g'ri chizib. Yana qaytaraman, chapdan o'ngga bir to'g'ri uzoqroq chizib. Bu harfimiz U harfi. U harfi. Keyingi harfimiz. Demak, tepadan pastga to'g'ri chizib. Qaytaraman, tepadan pastga bir to'g'ri chizib. Bu harfimiz I harfi. I harfi. Oddiy I harfi. Demak, keyingi harflarga ketdik. Tepadan pastga, chapdan o'ngga kichik ikki chizib. Yana qaytaraman. Tepadan pastga, chapdan o'ngga kichkina chizib. Bu harfimiz Y. Y harfi. Keyingi harfimiz. Tepadan pastga, chapdan o'ngga ikkita kichik chizib. Qaytarib o'taman. Tepadan pastga, chapdan o'ngga kichik chizib. Bu harfimiz Y harfi. Y harfi. Va biz keyingi harfimizga o'tamiz. Keyingi harfimiz bu bizda chapdan o'ngga to'g'ri chizib, tepadan pastga ikkita kichik chizib. Qaytarib o'taman. Chapdan o'ngga uzun chizib, tepadan pastga ikkita kichik chizib. Bu harfimiz bizda Y harfi. Y harfi. Keyingi harfimiz chapdan o'ngga, tepadan pastga ikki chizib. Chapdan o'ngga, tepadan pastga ikki chizib. Bu harfimiz bizda Y harfi. U harfi. Va so'nggi harfimiz chapdan o'ngga to'g'ri uzun chizib, tepadan pastga bir to'g'ri uzun chizib. Bu harfimiz bizda I harfi. I va I harfini qo'shilmasi. I harfi. Mana azizlar, sizlarga bugun o'tmoqchi bo'lgan birinchi darsimizni o'tdim. Ya'ni birinchi darsimizda biz harflarni o'rgandik. Ma'lumot uchun shuni aytib o'tishim joizki, bu harflardan tashqari, bulardan tashqari, barcha harflarni ikki martadan yozib ko'rsatdim sizga, chunki o'sha yozilish qoidasidan eslab qolishingiz shartligi uchun. Shuning uchun ham yozilish qoidasi va umuman hamma harflarni yaxshilab o'rganib oling va kelasi darsimizda biz o'sha koreys tilida qanday bo'g'in desa bo'ladi va qanday o'qish mumkinligini sizlar bilan ko'rib o'tamiz va kelasi darsdan uchun siz o'qishni boshlaysiz. Demak, bugungi harflarimiz shulardan iborat va biz kelasi darsda sizlar bilan ko'rishib qolamiz. Farux Vizod kanaliga agar podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya qiling. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Agar qanday kim savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta sizlarga javob yozaman va shuning uchun ham yaxshilab o'rganib oling ushbu harflarni. Xo'sh, sizlar bilan Farrux Rahmonov va keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.